Assalomu alaykum hammaga. Kimga shunday леса lar kerak bo'lsa, boyini arenda bo'lsa ham beriladi, yo'q o'zimniki sotib olaman desa ham beramiz. Balanti 2 metr buni, uzundan 2 metr, ustini полка si ham bor. Buni bahosi полка si bilan 850 ming so'm. Keyin shunday skameykalarimiz bor. Skameykalarimiz 1,5 metrdan. Har xil variantda bor. Bu variantimizni bu o'tiradigan yeri 50 santimetr, bu kattaroq kishilar uchun. Bu yerdan boshqacha stil bor, taxtadan mustahkamroq bo'lgan. Bularni bahosi 700 ming so'm mana shu skameykalar. Keyin yoshi katta otaqonlar uchun yana shunday o'zi tarpanadigan, качель ni qimmat ko'rgan odamlar uchun shunday o'zi tarpanadigan качелька skameykamiz bor. Minib o'tirib yoshi katta otaqonlar uchun, onaxonlar uchun. Biz odam harakatiga bog'liq, darpangan sayin darpanadi, hazatib dam olib o'tiradigan narsa. Buni bahosi 1 million so'm.